hammaga salom bugun sizlar bilan yuqori sifatli rasmlarni qayerdan va qanday qilib yuklab olishni ko'rib chiqamiz Google ga kiramiz va googledan biz o'zimizga kerakli rasmni nomini yozamiz masalan car deymiz biz qidirganimizda bizda yuqori <yukarı> qismida mana uh, vs qismi turibdi bu yerda uh, mashina bilan bog'liq har qanday ma'lumotlar mana uh, ko'rishimiz mumkin agar bizga rasm kerak bo'lsa kartinka qismiga o'tib bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan rasmlarni tanlab olishimiz mumkin va instrument qismiga kiramiz va instrument qismida bizga uh, tepasida mana uh, razmeri endi bizga sifatli rasm kerak uh, bo'lgani uchun болшойn tanlaymiz va bu yerda bizga yanada sifatliroq rasmlarni qidirib beradi endi asosan rasmlarni qidirish uchun yandexdan foydalanamiz yandex qidiruv tizimi asosan rasmlar bilan ko'p shug'ullanadigan brauzerlar mana yandekga ki kirganimizda yuqori qismida qidiruv tizimi qidirish joyi turibdi agar biza yozish uchun bosganimizni o'zida bizga nima bilan bog'liq ma'lumot qidirmoqchisiz biz rasm bilan bog'liq ma'lumot qidiramiz endi bu qismiga yozamiz mana card deb yozdim mana mashinalarni sifatlisi va yana bizda mana filtr qismi bor filtr qismida razmerini bolшой qilib turib olishimiz mumkin bu yerda mana качествоsi uh, eng yuqori bo'lgan rasmlar bitta rasmni ustiga bosamiz sifatliroq endi buni yuklab olish uchun o'n tugmani bosamiz sохraнить как uni saqlash uchun hichqonchani o'ng tugmasini bosib сохранить картинку как qismini tanlaymiz va mana kerakli qismiga faylni tanlaymiz ekran bo'lsin va sahranit qilamiz mana bizda rasm yuklandi endi keyingisi bizda bizda pulli saytlar bor masalan rasmlarimizni qandaydir ajoyib rasmlarni pulga sotish uchun ochilgan saytlar bor bulardan shutrstoc sayti hisoblanadi bu saytda oyiga to'lov qilish mumkin yoki kunlik to'lov orqali ham rasmlarni yuklab olish mumkin mana narxi yigirma ikkiyu to'qson dollar bu qismidan bizga kerakli rasmni nomini yozamiz mana va mana bizda bir nechta rasmlar bor endi bu rasmlarni ustiga bosib ko'rsak mana ko'rishimiz mumkinki bular hali pul to'lanmaganligi uchun bu yerda bizga rasm yuklasang bu rasmni ustida o'sha uh, saytimizning nomi turadi biz endi bu rasmni original variantini yuklab olishimiz uchun bizda uh, pul yo'q Visa karta bo'lish kerak va hokazo uh, yana bir nechta uh, yo'llari bor endi biz buni olishimizni oson yo'li Aa, biz bu rasmni avval manzilni kopiya qilamiz mana копировать url каrtinку bu narsa bizning rasmimiz qayerda joylashganligini ko'rsatadi va biz yandexga o'tamiz va biz поиsk qismida mana aa, bu qismidan bosib turib mana pastki qismiga adres deydi biz o'sha adresimizni nusxalasak mana bu bizni pulli saytdagi rasmimizning manzili enter tugmasini bosdik mana bizga kerak bo'lgan rasmning eng katta o'lchamdagi mana mm -hmm. bu bizning endi boyagi pulli saytimizdagi rasm bu rasmni kimdir yuklab olgan va o'zini veb saytida qo'yganda yandek buni o'sha saytdan olib beradi to'g'ri bir xil rasmlarda topa olmasligi mumkin lekin shunga o'xshash lekin yuqori sifatli rasmlarni topishga yordam beradigan yandekni bir qismi keyingisi endi bizda rasmlar bor endi bu rasmni tanlab turib ham qidirishimiz mumkin masalan yuklangan rasmlar bo'lsin masalan mana bitta rasmni oldim va bizda shunga o'xshash rasmlarni qidirib topib beradi mana bizda shunga o'xshash rasmlarni bu qismida topib bergan agar bizda qaysidir rasmni nomini bilmasak shu qismidan foydalanib shunga o'xshash bo'lgan rasmlarni topishimiz mumkin bu qidirishning oson usullari edi biz o'rganmoqchi bo'lgan darslarimiz shulardan iborat edi ishlatib ko'ring va sifatli rasmlardan foydalaning